Subhanalloh valhamdulillah va la ilaha illalloh vallohu akbar. La havla va la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ma sha'allohu kana va ma lam yasha lam yakun. Subhanalloh, Allohni poklayman. Valhamdulillah, hamd va sano Allohga bo'lsin. Va la havla va la quwwata illa billah. Kuch-quvvat yo'q magar Alloh bilan bor. Ma sha'allohu kana. Alloh nimani xohlagan bo'lsa bo'ldi. Va ma lam yasha lam yakun. Nimani xohlamagan bo'lsa shu ish bo'lmadi. 7-kalima. Iymon mujmal. Amantu billahi kama huwa bi asma'ihi va sifatihi va qabiltu jami'a ahkamihi. Allohga uning ismlari va sifatlari qanday bo'lsa, shunday iymon keltirdim hamda uning barcha hukmlarini qabul qildim. Allohga